Assalomu alaykum. Bugun ko'rsatuvimizda mehmoni aynan mana shu yo'nalishda, televideniya, tele yo'nalishda ustoz ijodkor, telerejissyor, teleboshlovchi Anvar aka Salimov. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush ko'rdik sizni. Sog' bo'ling, rahmat. Televideniya o'ladimi? Televideniya menimcha hech qachon o'lmaydi. Kinoga kelsa indamayman. Lekin televideniya sohasiga kirgan inson, televideniya yo'nalishida ishlaydigan inson haqiqiy fidoi inson bo'lib mehnat qilish kerak bo'ladi. Salomlashib olishim kerak. Albatta, marhamat. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Mening yurtim telekanali muxlislari, mana shu ko'rsatuv muxlislari, salomatmisizlar, omonmisizlar? Televideniya haqida Feruza opamla gap boshladilar. Televideniya sohasiga kirgan inson, televideniyada mehnat qiladigan inson fidoi bo'lmasa ishlamagani ma'qul deyman. Fidoi degani bu qanaqasiga fidoi bo'lishga? Endi men-ku tushunaman u gapni. Keyin aytaman o'zimning fikrimni. Yoshlarga ham bu sohaga endi kirib kelgan yoshlarimiz uchun ham bir sizni tilingizdan bir saboq bo'lsin-da. Men televideniya sohasiga kirganimga 30 yil bo'ldi. 30 yil. 30 yil. Endi bizani avlodimizni ko'pchiligi san'at sohasida juda ham faol mehnat qilishadi. Hozir ham mehnat qilishadi. Xalq artistlari, xizmat ko'rsatgan artistlar avlodimizda bo'lgan bilan qanaqa yuragimizda jiz etib shu yo'nalishga men biroz qiziqqanim uchun ham televideniya yo'nalishiga ish kirganman deb o'ylayman. Ammo lekin 85-86 yillarda tog'imlar G'ayrat aka Ubaydullayev o'sha paytda telespektakl qo'yganlarida, endi bilasiz, muhitini bilasiz televideniyani, studiyalarni, katta-katta pavilyonlar, o'sha muhitga kirib, muhitga moslashish uchun qanaqadir vaqt, bu kameralar, bu yoritish asboblari, hammasini ko'rganimda bir salovati bosgandi. Shu bilan o'rtada pauza bo'ldi, nima deydi, o'qishlarimizni tugatib, oliygohlarga, institutlarga kirdi. Nimadir sabab bo'ldi, yana aylanib keldi, 93 yil aylanib keldi. Bir nimaga bir nima sabab bo'ladi. Hamza ukam desam ham bo'ladi. 1 yosh farq. Hamza Karimov. Zayra Sadullayeva bosh muharrir bo'lardilar. G'uncha jurnalini o'sha xolavachchamiz edi. Bir nima sabab bo'ldi, ko'rsatuv ochdi. Mutoyiba bir hazil ko'rsatuv ochib qoldi. Shu bilan boshlanib ketdimiz. Men rejissor assistenti bo'lib kirdim. Yam rejissor assistenti bo'ldi, shu pog'ona bo'lib, televideniyaga kasal bo'ldi. Nimada polis, bugungi yoshlar, bugun deylik 14-15 yosh, 18 yoshli bo'lganlar siz bilan manday bo'lganda nimani sog'inisharkin? Bilmadim. TikTok, Instagram. Yuruzapa, bir narsaga aytamanda, hozir ochig'ini aytaman, men so'nggi vaqtlarda davlat transportida yuraman. Avtobus. Buncha yaxshi. Bilasizmi nimaga? O'sha avtomobil haydab ishxonaga yetib kelguncha asabingiz buziladi. 40 minutda yetib kelaman mahalladan ishxonagacha. 40 minutda. Avtobusda kelsam 20 minutda kelaman-da. Avtobusdagi bilasizmi qanaqa nima qo'yishadi? Avtobusdagi radio qo'yib qo'yadi. Men tushunga shu tam beraman. Mazza qilib eshitib kelasiz. Voy, mazza ham gapmi? Mana shahar kelguncha metroda keldim, mazza qilib keldim. Rosta? Bugun ham hozir metroda keldim. Hozir ham metroda keldim. Metroda keldim, lekin metroda radio qo'yilmaydi, shunisi bor. Lekin avtobusda o'sha konditsioner deydiku, tonirovka hamma salqin kelasan. Komfort, qulaylik. Komfort. Men gap anaqa sal chalib qoldim. Hozirgi yoshlar bilan, masalan, bizani yoshdagi insonlar menimcha sal bir-birini tushunish qiyinroq qoladi. Lekin men tushunishga harakat qilaman. Aha, masalan, o'zingiz farzandlaringiz. Men o'zimni farzandlarim ham to'g'ri, o'zimni farzandlarim ham ba'zi otani aytganini qilishga harakat qilishadi. Birinchidan. Lekin ularning fikri bilan meni fikrim bir xillarda to'g'ri chiqmay qoladi. Ko'pincha deyuring to'g'ri bo'ladi, ko'pincha to'g'ri kelmaydi. Keling, yaxshi oilangiz haqida gaplashaylik ozgina. Biz bevosita sohamizdan bu yoqqa o'tib ketdik, oila haqida gaplashaylik, keyin bu yoqqa qaytib olamiz. Oilam to'g'risini aytaman, Feruza bu oilamni men qo'rg'on qilib juda ham qo'riqlayman. Ay, qulab qo'yganmisiz? Xo'p, nechta farzand borligini ayting, ichkariga kirmaymiz, devordan o'ralaymiz, qaytib ketamiz. Farzandlarim bor, Xudoimga shukr. Farzandlarim o'zini xususiy ishlari bor. Men shuning ustidan xursandman, xususiy ishlari bor. Farzandlar nechta o'zi? Ko'p farzand. Ay, yo'g'i. Barakasini bersin. Nevaralarim ham bor. Nechta bo'ldi nevaralar? Voy, nevaram ko'p. Uni ham yetmayman. Nevaram ko'p. Yaxshi ko'raman. Hozirgi oxirgi so'nggi 5 kun, 6 kundan beri nevaralarim menikida.
Qizlarni farzandlari. Qizlarni farzandlari. O'g'illarning farzandlari bor, baraka topsin. Lekin men to'g'risini aytaman, oilam haq, oilamni yashirgim kelmaydi, lekin qo'rqon qilaman, shunisidan aniq qilaman. Yo'q, yaxshi ko'raman, bu narsani hurmat qilaman. Keyin bu sizning xohishingiz, istasangiz. Biroq eng asosiysi farzandlarimdan bittasi, masalan, o'zim bilan birgalikda kanalda, telekanalda. Endi qarang, haligi fidoilik deganingiz gap bor-u, keyin qaytamiz dedim, boshqa mavzuga o'tdik. Televideniyada ishlaydigan odam fidoi bo'lish kerak. Telerejissyormi u, teleboshlovchimi u? Ijod qiladigan odam pulga qaramaydi. Ijod qiladigan odam shu ijodini qilaveradi, rosa pulga bog'lanib qolmaydi deyishardi bir paytlar. To'g'ri. Men dekorlarga yetmadim boya. Fidoi bo'lib ishlamasang televideniyada ishlamaganing yaxshi-da. Endi bir tomondan mana masalan o'sha men ishlayotgan kanalim ochilgandan beri o'zi faoliyatim 30 yil bo'lgan bo'lsa, o'shanda masalan yoshlar kanalida 25 yildan beri ishlayman-da. Siz fidoi qiziqaraman boshqa kanalga borib, masalan men boshqa kanalga borib syomkalarda, seriallarda, nima deydi, novellalarda ishtirok etib beraman. Reklamalarda ham ishtirok etib beraman, ammo lekin ko'rdim, bilmayman boshqaga ketolmayman-da. Bilmayman, fidoimiz-da, fidoimiz oylik mingcha chiqadimi, mingcha chiqadimi, mingcha chiqadimi, ketolmayman. Demak, boshqa bizneslaringiz ham bo'lsa kerak. Bor edi. Chunki men bir narsani aytaman, shu 89-yil oliygohga kirgan bo'lsa, peshingacha institut oliygohda o'qiymiz, peshindan keyin tijoratni boshlaymiz. O'sha Navoiy ko'chada, hali bu Navoiy ko'chani ko'pchilik bilishadi, Navoiy ko'chasi. Pasta. Pasta. Navoiy ko'chasi qarshisida uzun yarmarka bo'lardi, yarmarka bo'lardi. Ana o'sha yerda, yarmarkalarda biz o'sha vaqtda Ne'mat aka akam borlar, Ne'mat akamni o'sha galantereyalarda ishlashardi, borib yordam berardik biz. Tijoratdan o'shandan boshlaganmiz. Undan keyin Xudoyimga ming qatla shukr qilaman, bir oyog'imizda tijoratda, bir oyog'imizda ijodda bo'lganmiz edi, lekin o'tgan yil to'xtatdim, deb hamma narsam charchadim. Tijoratlanimi? Charchadim deydi. Demak, o'tgan yildan oyligingiz oshdimi? Televideniyada. Tijoratlar to'xtagan bo'lsa, demak, mana shu pul yetadi, bo'ldi, tijorat yig'ishtiraveramiz, deb yo charchadingizmi? Charchadim. Chunki ikkita frontda ishlash o'zimas ekan-da. Men shuncha 89-yildan beri ham tijorat, ham ijod qilib, noo'rin gap bo'lmasmikin deyman-u, epadromni changini ham yutganman-da. Hammasi yaxshilikka bo'lsin deymiz-da. O'shancha hammasi yaxshilikka bo'lgan. Siz ham o'sha davr mana shu qiyinchiliklar yaxshilikka bo'lgan, shuki tadbirkor qilib qo'ygan. Shunaqa. Kichikmi, kattami, o'zingni o'ylaydigan qilib qo'ygan ekan-da. Mana endi farzandlaringiz ulg'ayib, menimcha ular yoningizga kirgani uchun. Xudoimga ming qatla shukr, yonimizga kirdi. Eng qizig'i, muzlatgichlarni bundan qarab qo'yaman-da. Odatimmi? Nima bor, nima yo'qligini bundan qarayman-da, indamayman, chunki hammasini tosh turazini ushlab turaman, bilaman. O'g'illaringiz, bolalaringiz yoningizga kirgandan dalolatdi. Mana ro'zg'oringiz o'zingiz butun bo'lib qoladi demoq bo'lar ekan. Men hayron qolaman deb. Mazaku? Yo'q, mazalikki maza. Lekin bolalaringni o'ylaysan deb mana. Farzandlaringni o'ylaysan. Ya menga baqoq kuyguncha o'ziga ana bolasiga ishlatsin, o'zini oilasiga ishlatsin, o'zini qobig'iga ishlab tursin deydigan bo'lib qolar ekansiz deb. Mana lekin bir tomondan xursand bo'lasiz-da. Qomiga chiqib olaman. Ana, topfoygan gaplari shu. Boring, chiqsangiz chiqavering. Chiqaman. Shunaqa. Chiqaman. Shunaqa. Yaxshilab o'ylab ko'r. Voy qizim, qaytarib oling gapingizni. Chiqib olsa nima qilamiz? Hey. Tomga chiqib olgandan keyin qaytib tushmayman, bilib olgin. Tom o'zingizniki. Endi bilganingizni qiling, xo'pmi? Yur o'g'lim. O'zingdan ko'r. Hay.
eng gurullagan paytlar demak 95-yildan keyin 2005-gacha. 2005-gacha haqiqatda bu omad kelganda ushlab qolish kerak deydiku. Ushlab qola oldingizmi siz Anvar aka? Erkak zotiga omadni berar ekan-da, ketma-ket berar ekan-da. Xudoyimga qadar shukr ushlab qolganmiz. Hozir joylarni mundoq bo'shashtirganman-da. Bilmayman, ko'ynimmi yo felimmi, ko'ynimga solgandanmi, mashinaga sal bo'lsa mundoq bo'shashtiraman-da arqonni. Lekin ijod qiladigan, sog'ingan paytimda poylab turaman, bilmayman, ko'ngilga soladi, faqat qo'ng'iroq bo'lib turadi. Palo syomka bor, Anvar aka, palon serial bor, nimadir bor deb turishadi. O'shanda ham bir xillari xursand bo'ladi. Lekin erkak kishiga omad hadib ham kelavermaydi. Hozir o'sha paytlarni sog'inasizmi? 95dan 1995dan 2005gacha bu. Voy. Hozir ko'kteriyaga chiqing, hozir anaqa bo'lib ketgan. Shahar bo'lib ketgan. Toshkent viloyati asosiy bazamiz o'sha edi. Husniddin akam ergashib bu uyi baza edi. Mahallasi baza edi. Suyumshin plashchatka edi, o'tdagi maydonlar, o'tdagi dala, o'tdagi muhit, o'tdagi insonlar. Biz o'tdi gonorarga emas. Gonorarga emas, o'zimizdan anu nima deydi? O'zimizdan ichki chanqoqni qondirish uchun. Shunaqa ichki chanqoqni qondirasan. Chiqsoy ekan, "O'sha 3-4 qilamizmi? Nima ovqat qilamiz?" deydilar chiqsoy ekan. Chiqsoy ekan, "Nima ovqat qilamiz?" Qaylatma sho'rvami, sho'rvami? "Ey, sho'rva yesam, qaylatma sho'rva yesam, ovqatmi? Ahmaz bilan bir bas shuni qilib qolamiz" deb. "Ha, o'zi oshga harakat qilamiz" deydilar-da. U gonorar yozallami? To'xtab o'rtak rahmatli yozmaylami ishimiz yo'q. 2 ta 3 ta odamda mashina bo'lardi. Hammamiz mashinaga top o'tirib ko'kteriyaga, qattasa. Eshitishimcha o'sha gap yo'q, ko'rsatuv qayta tiklanayotgan ekan. Bilmadim qaysi shaklda, qaysi yo'nalishda, qanday qilib. Firzoba qarang. Gap yo'q, ko'rsatuvning yo'nalishini bilasiz-a? Voqealar rivoji asosan shahardan qishloqqa tushgan o'sha yosh ayol to'g'risida edi. Uni hazillari o'tdigi endi ja bo'rtirib bizni ko'rsatmaganmiz, ammo lekin o'sha shahardan qishloqqa tushgan kelin qanaqa holatga tushadi, umuman qishloqning holatiga o'rgana oladimi shaharliklar degan ma'noni kelib chiqardi. O'sha qolib bor-ku, bilasizmi, o'sha qolibni to'xtamayotgan o'sha vaqtda 95-yilda boshlaganlar. Keyinchalik ko'p rejissyorlar, kino ijodkorlar o'shunaqa yo'nalishga o'tib olishdi-da. O'sha yo'nalishga o'tdi. O'sha yo'nalish hali ham bor. Mujallamizda bor, gap yo'q ko'rsatuvini, o'sha gap yo'q guruhini masalan sitkomlarni olamiz. Gap yo'q guruh ijodkorlari orqali sitkomlar olamiz. O'sha qisqa-qisqa komediyani janrdagi narsalarni olinadi deb, faqat men aytmoqchi bo'lganim, guruhga mana studiyangiz ham osul. Hozirgi zamonaviy talab oddiy choyni, ha? Oddiy o'tiradigan mana shu kreslolaringiz ham zamonga qarab olishimiz kerak. Ha, demak, zamonga formatini o'zgartirishimiz kerak-da biz. Yashang, o'shani aytmoqchi edim, bugungi tomoshabin yedimi uni? Qo'pol qilib aytganda. O'sha yedirishi uchun biz ssenariydagi so'zlarni, ssenariydagi o'sha muhitni, pozitsiyalarni ham hozir, masalan, oladigan bo'lsa, hozirgi zamonga, hozirgi tomoshabinni talabiga mos, xos qilib olishimiz kerak. Bo'lmasa, olish kerak. Yashang. Men nimaga unaqa deyapman? Hozir gapirayotganingizda o'ylab qoldim. O'sha paytni televayni bo'lgan ekan bu ko'rsatuv. Gap yo'q. O'sha paytni televayni. Hozir bu o'zingiz ham ko'ryapsiz, ijtimoiy tarmoqlarda bunaqa vayn oladigan yoshlarimiz juda ham ko'p. Lekin bugun tomoshabin o'sha paytda gap yo'qni vaynlariga kulgan bo'lsa yoki ular uchun qiziq tuyulgan bo'lsa, bugun vayinchilarimiz internet tarmog'ida rosa tomoshabin nima mundoq to'ydirib qo'ydi. Endi gap yo'q avvalgidagi fayzini ola olarmikan Anvar aka? O'sha fayzini olish uchun Feruz aka, men ochig'ini aytaman, yozilayotgan ssenariyimizga, rejamizga katta ahamiyat beraman, deymiz. Tasavvur qiling. Keling, kuyov to'yxonaga kirib kelishi bilan xonadoningizga nur yog'ilganday bo'ladi. Voy! Ularning orqasidan barcha yori birodarlaringiz, do'st dushmanlaringiz turnaqator bo'lib kirib kelishadi. Shuning uchun ham to'y-to'yda bu yerda ko'rgan ko'rmagan odamlaringizni ko'rasiz. Al diye, kebrime. Al diye, kebrime. Al diye, kebrime.
Voy bo'ldin. Voy to'g'ri. Guruhda jamoada ko'pchilik edilar. Va balki bilmadim, kamera ortida undan ham ko'pchilik bo'lgandir. Shohshuhratni bo'lishish qanaqa bo'lardi? Chunki hozirgilarda men endi o'zim yashagan, o'zim aqlim tanigan paytdagilarni ko'raman-da. Shohshuhrat talashuvlar bo'ladi, agar jamoaviy bo'ladigan bo'lsa. Keyin jamoa tarqaladi, avval 2ga tarqaladi, keyin 2dan 4ga tarqaladi. Keyin bitta-bitta. Keyin bitta-bitta qolib ketadi. Ha desa yakkaxonmiz, kimdir biz baribir qachondir yakkaxon ijod qilishimiz kerak edi bu deydi. Shohshuhrat masalasi bo'yicha zo'r narsa bo'lardi bizda. Oyog'i yerdan uzildi degan gap bor-ku. Rahmatli To'xtamurod aka sezardilar-da. Gap yo'ni bitta voqeasini Olim akamga qurardilar. Bittasini Karomat opamga, bitta voqeani Zebo, Dilshod akamga, menga qurardilar, ko'rsatuvi. Bugun efir ketdi, ertasi kuni ertalab mashhur bo'lib uyg'onding-ku. To'xtamurod aka sezardilar-da. To'xtatardilar. Voy, shunaqa to'xtatganlar. Qala to'xtatardilar. Shunaqa nima rol bermasmidilar? Nima qilib to'xtatardilar? Birinchi gap bilan to'xtatardilar. Aha. San derdilar. Nima qotganini bilasanmi derdilar-da. Tushunmaysan u baytdan yulduzsan, o'zing ustozga qanaqa gapirib qo'yganingni bilmaysan-da. Sani senga shunaqa shapatni berardilar gap bilan. O'zing kelardingda keyin 3-4 ta ko'rsatuv yo'sandi. 3-4 ta ko'rsatuvda yo'san. Oyiga 4 marta, 5 marta efirga chiqardi. Sen jarimaga tushgansan derdilar-da. Voy, jarima degan so'zni eshitsiz bor, ichi shunaqa uzilardi, tars etardi. Guruhdan qaydalanmaydi. Yo'q, qaydalanmaydi. Puldan. Yuraverasiz, yo'q, birga yurasiz, xizmatdasiz, ustozning xizmatida bo'lasiz, boshqa bu yerda anaqa yo'sanda rolda. Ja, bo'lmasa 3-chi, 4-chi planda yo, yugurib o'tib ketib qolasizmi? Kalit menda deb o'tib ketishing kerak. Kalit menda degan so'zimizda bor bizani. Nimaga u? Gap yo'qda. Nima bu parol? Parolchi o'sha jarima maydoniga tushgansan. Bunda qaradi, kalit senda bo'lgan yo'q edi derdi. Lekin ustoz yaxshi tarbiya bergan. O'shaning uchun ham Dilfuz Ismoilova, Dilfuz Ismoilova bo'ldi. Dilshod akam, Olim akam, Alisher akam. Alisher akam endi ko'pchilik islomiydi. Alisher akam gap yo'q, ko'rsatuvini bosh sonlarda chiqqanlar. Qarang, sizga Olim akaga, Dilfuz opaga, ha, haqiqatan tramplin bo'ldi. Qolganlargacha Karomat opa bilan ham suhbatlashdik, shu ko'rsatuvni anaqasidan xotirasidan kelib chiqib suhbatlashdik va keyin ular ham yaqinda oxirgi paytda ko'rib qoldim, qanaqadir novellada chiqyaptilar, yana nimalar, yana jonlanib qoptilar. Endi hamma o'ziga ovogisi keladi, shunaqa narsa. Biz uyg'otib Karomat opa keling ko'rsatuvga deganimizdan keyin shunaqa bo'lib ketdilarmi, ya'ni qaytdilarmi deb o'yladik. Kuzda edi, ularni chaqiruvdik. Karomat opa Jizzax qo'g'irchoq teatrini bosh rejissyorlardi. Men shundan rasa xursand bo'ldim, bilasizmi nimaga? Nimaga? Karomat opam ijodkor-da, u haqiqiy ijodkor-da. Karomat opam bizdan oldin Karomat ismi bo'lganlar. To'g'risini aytaman. Biz orzu havas bilan ko'rgan kinolarimizda ishtirok etganlar. Hozir yig'ilmaysizlar, ko'rishmaysizlar. Endichi hamman to'g'ri o'zining ishi bor boshqa. Yo'q, yig'ilamiz. Yig'ilishga ham bitta odam sababchi bo'ladi hozir. Oxir payt etsam ishonmaysiz. Shunda ergashib. Ular yig'adilarmi? Yo'q, endi to'g'risini aytaman, inisiativa qiladilar, o'zimizning guruhimizda bor-da, masalan, voy, davay yig'ilinglar, zinnada hamma kelib chiqqan holatda yig'ilinadi. Yarim asrlik umrida qilingan mehnatning silsilasi, hosilasi mana shu. O'zingiz qanchalik o'zingizdan qoniqasan bor ekan? Hali qiladigan ishlar ko'p. Ijod qilishimiz kerak hali yana. Ichimizda hali raqamimiz juda ham ko'p-da hali. Realizatsiya bo'lmagan g'oyalar, shunaqami? Shunaqa g'oya ko'p. Gap-gapni ochadi-da. Gap-gap ochib yuboradi. Ochsin endi, ayting endi. Endi barbirchi ijod. Bu yog'iz qo'rg'on, bu yog'iz qo'rg'on, o'rtasi bilmadim, oq qo'rg'on. Ol demadingiz-da. Yo'q, endi ijodkorni masalan ijod qilishi ham o'sha ertaga tomoshabin ko'rgan film bo'ladimi, ko'rsatuv bo'ladimi, novellami, kinofilm bo'ladimi, ko'rganda mazza qilsin deyman-da. O'xshamayapti deb qolsa yomon-da bu narsa. O'zingiz hozir qilayotgan ijodingizdan mazza qilyapsizmi? Deylik, bu telerejissyorlik bo'lsa ham, aktyorlik bo'lsa ham, o'sha novellada yoki qaysidir o'sha lotereya shoularingiz ham bor, o'zingizda hali ham bormi? Bo'lardi, yo'q. Bularni hammasidan mazza qilasizmi? Hozirmi rol o'ynasam, jiddiy rollarni o'ynasam mazza qiladi deb qoldim. Dramatik rollarnimi? Bilmayman, shunaqaga sal mukam bilan ketib qoldim-da. Yo'q, yaxshi-yu. Ichi yuzda hangomada. Davlat emas, bu yog'i sal
جدی تاش باشه دیگه شونه که نمادرم رول بوسه دیگه من فکر ده بولم آنو لیکن خدا ایم گشکر چه قسمت توش نگرول نیه مزه خلیش دیگه سیز گپ روز ایلان ترار کن سیز ایلان تر بایلان تر من دیگه من تو سوال می جواب دیرم از خواز یارم ساعتی چی ده اول اب قرازم اونو از سوال می گه سیز یخش سخوت توش مزه کن سیز من خفه بودم سیز من کیته مادم باس خب مومی این اساسی زی بو کورساتو رایله بی تماشا قلیده این کورساتو چونکه من بیاقی کرشتان آلدن سیزی بعضه لرزی کورد چخده قنقه ادم من مخلیس لرمزه بار اگن بزه بار بزه بزه مخلیس لرمزه اوچون اشلیم بزه چونچون بس سیزدیک استازلر گیم یونالشمز بایچه تیوی میدیه ساخست بایچه مثلا بزدن آلدن تیلیوی نیوالر مبلن تنش گینسیز میکروفون آلدگی کامیره آلدگی بزدن آلدن که گینسیز گرچه بگون کامیرالر آلده منو خرومت خلو فیروز پا ادب گیابلش گیم بایسیزده لیکن سیز اصل ده بس که استازسیز یعنی سامسه باری لرگی شکر انواره که بگون سیز برای صحبت لشم مزه قلدم هم انسان صفاته ده هم ساخه متخص صفاته ده گپ یوق قایسه یانه تترات دیگه بو قایسه رحم البرکه مرحمت سیزی کوزاتیتگان تماشابیلاریز بار سیزی مخلیسلاریز بار جان سابز 30 یللیک 20 یللیک مخلیسلاریز بونقه سوزنی کورساتو ارقاسی سونگیده بونقه الاهیده بلاسیزمی بو مخلیسلاریز دیگه سوز بیز اوچون کاتتا نرسه دی کاتتا رحمت سیلارنی ایشیلرگه هم منا شو کورساتو ویلگه هم یعنی برکمال ایتلاف قالمان رحمت تشریف اوچون صحبت اوچون خم از سمیمیت اوچون این اساسی است رحمت بس چارلدیگ یوغ دومدیز کلدیز قدم لرزگی خسنات لد بس در تماشا قلید کن تماشا بین انوار سالیموف نه تماشا قلید رو بلمدم خانه دانیزده کم در انوار اکی کودم اکرانگی یقر را کلگن بسه عجب آماز وی شانچم کامل انا شو یه دیلگن خیرات نه اوزده بر قنچ خاطرالر کوزی زال دیزده لینتا بو بوتیب کتا خود دوشون اقر اگر حیات دیزده قیسی بر ایجادگار قیسی بر فیلم قیسی بر دستور بلن باقل خاطرالر بولدگن بسه اولا فقط خوش یخش خاطرالر بولسندیم بزیسه خاطره یه ایلن مسمزده نصیب ایتسه البته یعنی اوزمز دینگم کورساتوار خلی یعنی قیتمز آمان بولی سلام علیکم رحمت.